Boylikni nimaga qidirib yuribmiz? Nimaga boylik orttiramiz deyapmiz? Baxtli bo'lamiz deb. Boy bo'lsak, baxtli bo'lsak kerak deb o'ylayapmiz. Unaqa emas. Ishoning, men shunaqa insonlarni bilaman. Chamadan chamadan dollar bilan mana karantinda ham ko'rdik. Nafas ololmay o'lib ketdi. Nafas. Qani edi shu bitta nafasni bir chamadan dollar beraman. Men erkin apparatsiz nafas olay deganlarni eshitganman. Lekin shunaqa insonlarni bilaman. Bir oyda bir marta bolalariga, masalan, to'yib go'sht qovurib yedira olmaydi. Lekin shunaqa baxtli. Ehtimol nochorroqdir, qo'li kattaroqdir, lekin u Baxtsiz baxtli. emas. U o'ta baxtli. Boylikni nimaga qidirib yuribmiz? Nimaga boylik orttiramiz deyapmiz? Baxtli bo'lamiz deb. Boy bo'lsak, baxtli bo'lsak kerak deb o'ylayapmiz. Unaqa emas. Ishoning, men shunaqa insonlarni bilaman. Chamadan chamadan dollar bilan mana karantinda ham ko'rdik. Nafas ololmay o'lib ketdi. Nafas. Qani edi shu bitta nafasni bir chamadan dollar beraman. Men erkin apparatsiz nafas olay deganlarni eshitganman. Lekin shunaqa insonlarni bilaman. Bir oyda bir marta bolalariga, masalan, to'yib go'sht qovurib yedira olmaydi. Lekin shunaqa baxtli. Ehtimol nochorroqdir, qo'li kattaroqdir, lekin u Baxtsiz baxtli. emas. U o'ta baxtli. Boylikni nimaga qidirib yuribmiz? Nimaga boylik orttiramiz deyapmiz? Baxtli bo'lamiz.